Assalomu alaykum, hurmatli anjuman qatnashchilari. Haqiqatan 2020 yil pandemiya bo'lib og'ir sharoit bo'lishiga qaramasdan soliq islohotlari davom ettirildi. Yangi soliq kodeksi amaliyotga joriy etildi va soliq ma'murchiligida bir qator umuman sifat o'zgarishlari ro'y berdi. Yana 2020 yilda davlat byudjetiga biz belgilangan 99.6 trillion so'm o'rniga 103.6 trillion so'm yoki 4 trillion so'mga ortiq qo'shimcha mablag'larni jalb qildik. Ya'ni bu 2020 yildagi ko'rsatkich 2019 yilga nisbatan 24% ko'proq sonlar yig'di. Ya'ni agar yalpi ichki mahsulotga agar taqqoslaydigan bo'lsak, 2019 yılda 16.3% yalpi ichki mahsulotga nisbatan soliq yig'gan bo'lsak, 2020 yilga kelib 17.5% tashkildi. Yani biz soliq yukini kamaytirib, soliq ma'murchiligini yaxshilash va mana shu prezidentimiz tomonidan iqtisodiyotdagi islohotlarni amalga oshirish va soliq konsepsiyasini qabul qilish, yangi soliq kodeksini qabul qilinishi mana shunday bir sifat o'zgarishlarga olib keldi. Shu bilan birga mana shu soliq kodeksining amaliyotga joriy qilinishi va soliq organlarini transformatsiya qilinish natijasida to'lov intizomlari ham mustahkamlandi va davlat byudjetiga soliq tushumlarining 95% ixtiyoriy ravishda undirildi. Ya'ni 2019 yilda 84% agar ixtiyoriy ravishda to'langan bo'lsa, 2020 yilga kelib 95% soliqlar ixtiyoriy ravishda to'landi. Soliq tushumlari agar masalan bu yilda 25-chi sanasigacha agar 90% tushumlar, oylik tushumlarning 90% shu 25-chi sanasiga agar tushgan bo'lsa, qolgan 10% qolgan 5 kunda. O'tgan yilda bu ko'rsatkich 65% shu 25-chi sanagacha to'lanardi, qolgan 35% oyini oxirgi 5 kunda undiriladi. Bu ham bir yaxshi sifat ko'rsatishi. Bundan tashqari biz soliq organlarining tarkibiy tuzilmasini, ya'ni 3 pag'onali tizimni transformatsiya qildik. Ya'ni birinchi navbatda mana shu xalqaro valyuta jamg'armasi, Jahon banki hamkorlarida xalqaro standartlar asosida yirik soliq to'lovchilar inspeksiyasini tashkil topdi va bu inspeksiyada bugungi kunda davlat byudjetini 65%dan ortiq soliq tushumlari yig'iladi, ya'ni 67.7 trillion so'm mana shu birgina 20 yil davomida soliq tushumlari undirildi. Keyingi bosqichda biz mana shu joriy yilning 1-avgustdan boshlab barcha qo'shilgan qiymat soliq to'lovchilari davlat soliq boshqarmalariga o'tkazildi va bu boshqarmalar tomonidan mana shu 15 ta inspeksiya tomonidan respublikamizda faoliyat ko'rsatayotgan 110 mingga yaqin qo'shilgan qiymat soliq to'lovchilariga xizmat ko'rsatyapti va bu soliq boshqarmalari tomonidan 20 trilliondan ortiq mablag'lar, ya'ni 19%dan ortiq soliq tushumlari soliq boshqarmalari tomonidan undirilyapti va qolgan 16 trillion so'mga yaqini, ya'ni 15% bu hududiy soliq inspeksiyalari tomonidan soliq undiruvi amalga oshirildi. Endi shu bilan birga biz mana shu yilda 2020 yilda umuman soliq ma'murchiligini yaxshilash doirasida biz bir qator IT texnologiyalarni joriy qildik. Yana bizda o'sha inson omilisiz kamera qilish, soliq tekshiruvlarini amalga oshirish va o'sha inson omilini maksimal darajada qisqartirish natijasida dasturlar ishlab chiqildi va birgina 20 yilning o'zida 6 trillion so'mdan ortiq mablag'lar undirilishi ta'minlandi. Endi eng asosiy masala bu 21 yilda bizni oldimizga qo'yilgan ustuvor vazifalar belgilab olindi. Yana bu davlat byudjetini mana shu tasdiqlangan parametrlar, ya'ni 113 trillion so'mdan ortiq mablag'lar bu davlat soliq organlari tomonidan soliq tushumlarini ta'minlashimiz lozim. Bu tasdiqlangan qonun bu ijrosini so'zsiz ijrosini ta'minlaymiz. Bu soliq organlari tomonidan har bir soliq turi bo'yicha hududlar kesimida va choralar kesimida biz belgilab o'zimiz rejamizni aniq belgilab oldik va men o'ylaymanki buni so'zsiz ijrosini ta'minlaymiz. Yana mana bitta misol aytishim mumkin, mana shu 2021 yilda biz 29 trillion so'mdan ortiq qo'shilgan qiymat solig'ini yig'ishimiz kerak. Yana 20 yilda agar biz 20.5 trillion so'm qo'shilgan qiymat solig'ini yig'gan bo'lsak,
2021 yılda 29 trilyon so'mni oldi. Yana bir yarım barobari ko'proq soliq tushumlarini ta'minlashimiz lozim. Endi buning uchun biz mana shu xufiyona iqtisodiyotga qarshi kurashish bo'yicha prezidentimizning 698 sonli qarorlari qabul qilindi, farmonlari. Mana shu bo'yicha biz aniq chora-tadbirlarni belgilab oldik va shu bo'yicha mana 5 ta yo'nalishni biz o'zimizga hozir bugungi kunda dolzarb masala sifatida 5 ta yo'nalishni belgilab oldik. Bu asosiy xavfi yuqori bo'lgan sohalar. Bu birinchi navbatda mana shu import qiladigan korxonalar tomonidan bugungi kunda soliq to'lamaslik yoki import qilingan tovarlarni realizatsiya qilmasdan omborxonalarda qoldiq sifatida turyapti deb bizga hisobot beryapti. Masalan, birgina men misol aytishim mumkin, 1700 ga yaqin o'sha importyorlar 10 trilyon so'mdan ortiq import mahsulotlarni olib kelgan, 1.4 trilyon so'mni sotganman, qolganini hali sotganim yo'q deb, ya'ni 13% ko'rsatyapti, qolganlari ko'rsatmayapti. Bu ham o'sha soliq bazasini yashirish holatlariga olib kelyapti. Bularni biz to'liq endi o'rganib, ular bilan hamkorlikda ishlab, soliq hisobotlarini to'liq topshirishni ta'minlaymiz. Shu bilan birga yana bir ikkinchi yo'nalish bu narxlarni pasaytirish, ya'ni soliq bazasini kamaytirish, soliqdan qochish maqsadida narxlarni pasaytirib, hisobotlarni taqdim etish holatlari uchrab turibdi. Buni ham biz mana shu o'zimizga ustuvor vazifa sifatida belgilab oldik. Bu bo'yicha ham biz ishlaymiz. Uchinchi asosiy yo'nalish bu qo'shilgan qiymat solig'ini qaytarish bilan bog'liq bo'lgan holatlar. Yana bizda bugungi kunda ko'pgina korxona tashkilotlar, o'sha eksportchilar yoki boshqa korxonalar o'sha soxta ko'zbo'yamachilik bitimlarini tuzib, o'sha qo'shilgan qiymat solig'i to'lamagan soliqlarni davlat byudjetidan undirishga harakatlar ko'payapti. Buni ham biz hozir IT texnologiyalar orqali, ya'ni birinchi navbatda biz elektron hisob fakturalarni joriy qildik. Buni to'liq avtomatlashtirgan oldi. Biz har bir tovarlarni mana shu hozir kadirovka tovarlarni kadirovka tizimini joriy qilyapmiz. Ya'ni o'sha tovarlarni ishlab chiqarishdan to uni oxirgi sotuvgacha bo'lgan barcha pog'ona zanjirlarini to'liq tahlil qilib, o'rganib borish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Eng oxirida men yakunlovchi qilishim mumkin, mana shu 2021 yilda biz nafaqat mana shu tasdiqlangan parametr, ya'ni qo'shimcha rezerv zaxiralarini biz topib undirishni o'zimizga katta vazifa qilib qo'yganmiz, chunki prezidentimiz har doim aytadilar, biz boshlagan islohotlar bosqichma-bosqich davom ettiriladi, hech qachon orqaga qaytish bo'lmaydi. Bu islohotlarni amalga oshirish uchun avvalambor mana shu davlat byudjetida yetarlicha mablag'lar manbasi mavjud bo'lishi kerak. Mana shundan kelib chiqqanda biz mana shu 21 yilda soliq qo'mitasi o'zini oldiga vazifa qo'ygan mana shu davlat byudjetini yalpi ichki mahsulotga nisbatan 1% doirasida tashkilni kamaytirish va mana shuncha miqdorda qo'shimcha zaxiralarni topib va davlat byudjetiga undirish bo'yicha barcha choralarni ishlab chiqqan va bu bo'yicha biz mana shu oyma-oy va hududlar bo'yicha inspeksiyalar bo'yicha ijrosini ta'minlaydigan chora-tadbirlar qilganmiz va buni uddalaymiz degan umiddaman. Rahmat. Katta rahmat.